Xizal edi bu yerdek. Biz seni haqiqatan bir gey deb o'ylardik. Menga unaqa savollar bermang. Islom men yomon ko'raman unaqa intrigalar. Qanaqa narsani Islom? Odamlardan kelgan savollar. Endi ozoda, men kimman ozoda bilan yulduzni nima qilib o'tiradigan? Ikkala san'atkor zo'r san'atkor Islom. Ikkalasining ham san'atda o'zini o'rni bor bular. Kadr. Islom, menga unaqa savol berma, o'k. 40 ta shaga bitta gap aytaman. Qo'lingiz har doim ko'ksizda bo'lsa, o'k. Hayotda hamma narsa bo'lishiz. Chaqir shuqur bir qop yong'oqman de. Biz shu patargina. Olmazor City'da o'ylagan. Otonasini la'natiga uchirganlar uchun kelgan. Zara yaxshi ko'r. Ishlayapman. 74. Malaziyada bilan ko'p yurmayman. Qanda nimaga Turkiyaga jo'natdingiz? Va bizani gapirgandan keyin ko'p bo'lganman o'tay. Qaro yalini bordingiz, chaqirilgan joyga boraman. Qatta uzr so'rayman. Yulduz opani eri telefon qiladi. Ha? Alo? Dedilar. Samsam yo'q, bobo. Opang ko'rish xohlamayaptimi? O'zing kelgin. To'g'risi bor. Qarding shu savollaring bilan bor. Rustam parodiysi haqida hokim Yulduz Usmonova so'raydi. Savol yaxshiroq bergan. Kalla qo'yib qolding-ku. Bobo qo'shib oldi. Rustam aka qilsan.